Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Men oldimda esa o'z vaqtida shu asarni men o'qiganimda, yoshligimda men eng yaxshi ko'rgan asarlarimdan biri edi. Bu An Invisible Man, ya'ni Chovek Nevidimka. Ya'ni hozirgi kunlarda meni do'stim Nodir Zakirov. Nimaga Chovek Nevidimka? Chunki oxirgi paytlarda video chiqarmay qo'ydi. Killer o'zlaridan bilib olamiz. Nima uchun ular o'z kanallarida bizni sevgan va mazza qilib tomosha qilgan videolarni qo'ymay qo'ydilar. Assalomu alaykum Nodir aka. Assalomu alaykum. Hammaga kattakon salom. Bu savolni ko'p berishyapti oxirida. Qanaqa javob berishni bilmayman. Asl nimadan boshlaymiz? Biz bugun Nyu-Yorkdamiz. O'tgan safar Londonda ko'chgan bo'lsak, bugun Nyu-Yorkdamiz. Yo'lda Verazamer ko'prigi. Dunyodagi eng chiroyli ko'priklardan biri. Staten Islandda ajoyib bir tantanadamiz. Amerikada do'stlarimiz Suhrobjon va Solixon degan ikkita yosh o'zbekistonlik vatandoshlarimizni to'ydamiz. To'g'risi men Amerikada birinchi marta o'zbek to'ydaman. Sizni endi nechta to'y ko'rgansiz? Bugun Otabek ajoyib bu tantanani olib bordilar. Juda ko'p hamma duolar qildi Otabek. Shunaqa chiroyli 3 tilda, ingliz, rus, o'zbek tillarida bo'ldi. Shuning uchun juda ham yoqdi. Menga shaxsan oilamizga juda ham yoqdi. Savolga qaytadigan bo'lsak, hamma so'rayapti. Nimaga YouTube'da video chiqarmay qo'ydingiz? Qanaqa javob berishni bilmayman. To'g'risi, faqat iltimos, menga bergan javobni hozir bermang. Men sizga Telegram'da yozibman bularga. Nodir aka, hamma muxlislar mendan so'rashyapti. Nima uchun siz videolar chiqarmay qo'ydingiz desam, juda bir chiroyli javob qaytardilar. Ilhom parilari kelmayapti. Iltimos, shu javobni qaytaring. Sal boshqacharoq qilib shu javobga o'xshash, lekin haqiqat, rostdan ham oxirgi marta olgan videolarim har doim video olaman, lekin chiqarmayapman. Bilasizmi, videolarni olyapman, chiqarmayapman. Sababi bir nechta. Birinchidan vaqt yo'q. Rostdan ham ko'pchilik so'raganlarga aytaman, vaqt bo'lmayapti. Ikkinchidan haqiqatan ham ilhom bo'lsa, vaqtga qaramay ham, kechasi uxlamay ham shularni montaj qilasiz. Menda qator videolar terilib qolgan. Hattoki misol uchun turli davlatlarga sayohatlardan, oilaviy sayohatlardan o'tgan yildan videolar turibdi. Chiqarishga, ularni montaj qilishga qandaydir bilmam ilhom qolmadi. Haqiqatan ham ko'p ishlar bilan, hozir loyihalar bilan bandman. Washingtonda hozir bir o'zbek jamoasini rivojlantirish bilan shug'ullanyapmiz. O'zbekiston bilan hamkorlik loyihalarini boshlaganmiz. Bundan tashqari o'zim oilam bor, ishim bor. Shulardan ajrashish juda qiyin bo'lyapti. Shuning uchun men YouTube kanalini to'laligicha tashlaganim yo'q. Men umid qilaman, qachondir bir qo'lga bir g'ayrat bilan shularni montaj qilib videolarni chiqarishni boshlayman, lekin hozircha uzr, hammani shunchalik kuttirib qo'ydim. Albatta YouTube bu ajoyib muloqot biz uchun vositasi edi. Albatta YouTube'ga qaytaraman. Qachon? Taxminan. Ayta olmayman. Chunki hozir yana bir video chiqartirib, yana vaqt topib, yana qolib ketsa qandaydir beburd odamga o'xshab qolaman. Shuning uchun vaqt keladi. Mana siz bo'lmasam aytib o'tdingiz, Nodir aka, ilhom kelgan paytda, g'ayrat kelgan paytda. Bo'lmasam, men sizga faqat bitta narsani so'rab qolaman. Ilhom Petrovich va G'ayrat Ivanovich tezroq sizga qaytsin va Nodir Zakirovning videolarini ko'proq yana tomosha qilish shu tez kunlarda bizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, rahmat. Hurmatli do'stlar, bugun biz Nodir Zakirov bilan birga bo'ldik va men bundan juda ham xursandman. Ko'rishganimizdan, har safar siz bilan ko'rishganim men uchun bayram. Rahmat sizlarga. Rahmat hammaga. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, mana shunday bitta like sizlarda o'rgilib ketsin, faqat iltimos. Dislike bilan adashtirib qo'ymanglar. Va bizning kanalimizga, Mr. Otabek TV kanaliga haligacha agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida mana shunday qo'ng'iroqni bosib qo'ysangiz, yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga shunday xat keladi. Demak, Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.